Biz bir vaqtlar baliqchilik sanoati gullab yashnagan, Orol dengizi suvi mavjlanib turgan Mo'ynoq shahridan yo'lga otlandik. Havoda 1,5 soatga yaqin yo'l bosishimizga qaramay, Orolning qolgan qismi ha deganda ko'zga tashlanavermadi. Bugun O'zbekiston hududida qolgan Orol suvlariga yetib borish uchun Mo'ynoqdan 150 chaqirim yo'l bosishingizga to'g'ri keladi. Bunday olis masofa davomida ko'rish mumkin bo'lgan yagona manzara esa sobiq dengiz tubida paydo bo'lgan cheksiz sahro. O'tgan asrning 60-yillaridan Orol dengizining suvi qocha boshlagan cheksiz hududlarda paydo bo'la boshlagan bu sahro bugun o'ta xavotirli qum va chang bo'ronlar manbasi, Markaziy Osiyodagi eng og'riqli ekologik inqirozga aylangan. Jahon bankining o'tgan yildagi hisobotiga ko'ra, Orolkumning maydoni 60 ming kvadrat metrga yaqinlashgan. Bu qariyb 3 ta Farg'ona vodiysi hududiga teng degani. Jahon bankining eng so'nggi hisobotida ham Orol dengizining qurishi oqibatlari O'zbekistonga xavf solib turgan eng jiddiy ekologik xatarligicha qolayotgani, bir vaqtning o'zida suv taqchilligi, qurg'oqchilik, yog'ingarchilik miqdori kamayishi, chang qum bo'ronlari esa dard ustiga chipqon bo'layotgani ta'kidlanadi. Hozircha Orol fojiasi asoratini yumshatish yo'lida taklif etilgan eng maqbul yechim bu sobiq dengiz tubini qurg'oqchilik va tuzga chidamli daraxtlar, butalar va o'tlar bilan yashillashtirishdir. 2018-2019 yillarda bu hududlarda ayni ishlar boshlab yuborilgan edi. O'zbekiston 2018 yildan beri Orol tubining 1 million 600 ming gektardan ko'proq qismiga saksovul va boshqa cho'lga chidamli o'simliklarni ekkanini aytadi. Chang to'zonlar ko'tarilib, shu butun O'rta Osiyo territoriyasiga tarqalib, shu yerlarimizni buzilishiga, cho'rlanishiga olib kelyapgan edi. Albatta, cho'rlanish, Orol dengizining cho'rlanish darajasi har turli. Bitta joylarda masalan kamroq ko'kargan bo'lsa, bitta joylarda ko'proq ko'karadi. Lekin rezultat albatta bor. Bu buni ustidan ishlab borish kerak. Mana ko'rib turganingizdek, Orol dengizining ultoni mana minglab yillar buyotga tuzlar yig'ilgan, birdaniga daraxtni ko'kartib yuborish oson emas. Qolaversa, bizni daraxtlarimiz hech qanaqa sug'oruv sistemasi, sug'oruvsiz ko'karib turibdi. Buni bir mo'jiza deb aytsa bo'ladi.